325 ta bilet olibdi akamiz. Qayerdansiz, aka? O'ynab ko'pim chiqdi o'yinda. Ko'pim chiqdi menga. Ko'nglim olib, judayam bir harakat qiluvdimda yurakdan. Rahmat, akajon. Voy, молодец. Surxondaryo viloyati, Angor tumanida. Surxondaryo, Angordan. Cobalt avtomobili. Rahmat, akajon. Oppog'idan bitta Cobaltimiz Surxondaryoga chiqdi. Mana Uchqun akamizni uchirdi, keldi. 357 ta bilet olgan. 36 millionlik atrofida Ha, bilet shunaqa, olgansiz. Shunaqa. Xudo xohlasa, maqsad K5 yutish. Kamida ham 50 tasi bilet olgan. Chunki bilet narxi arzon. Akamiz ehsonlarni qildi. Aka, gap yo'q, joningiz omon bo'lsin. Ishlarga baraka, to'ylarga, yaxshi kunlarga ishlatinglar. Albatta, mana biz Husayn kanalida Cobalt yutgandik. Mana Husayn akam o'zlari. Xudo xohlasa, Cobalt o'zini emas, pulini oldik, mana pullar. Yaxshi niyatda bo'ylar sizlarga ham chiqadi. Sizlarga ham chiqsa, shunaqa pullar yoki mashina olish nasib qilsin sizlarga. Barakasini bersin, sizga baraka, aka. Salomat.